Yotgani kelganman. Yaxshi, unaqada oyi, man keliningizni doktorga olib kelaman. Madina, tur, keyin. Xo'p, bo'ladi. Natijalar shuni ko'rsatyaptiki, sizda endometrioidning kista aniqlandi. Juda ham katta kistingiz razmeri. Agar vaqtida kelganingizda operatsiyasiz davolardik. Hozir iloji yo'q, operatsiya qilish kerak. Kistingiz razmeri juda katta. Operatsiya og'rimaydimi, doktor? Operatsiya eng zamonaviy usulda, laparoskopik usulda qilinadi. Og'riqlarni umuman sezmaysiz. Operatsiyani ertasiga уже turib yurib ketasiz. Bundan keyin sog'lig'ingizga bee'tibor bo'lmang. Har doim doktorga ko'rinib yuring. Ha, kelin qani? Vaqtida doktorga olib bormaganim uchun kasali zo'rayib ketdi. Больницаga yotqizib kelyapman. Voy, bu idishlar ham ko'payib ketibdi-ya. Voy voy, qiynalib ketdim. Vaqtida kelinimni